Rahmat senga. Iltimos. Mendan xafa bo'lma. Kecha dadam tushimga kirgandilar. Men ularni vasiyatlarini bajardim. Bu yoqqa qarasam, onamga xiyonat qilayotgandek. Bu yoqqa qarasam, dadamni merosini urush talab qilsa-chi. Shundoq sadoqatli dadamni yo'ldan urgandan keyin oddiy ayol bo'lsa kerak. Ha, eshitaman. Yo'q, bugun boraman. Nimaga? Kim bilandir tushlik qilsangiz kerak-da, shunaqami? Yana boshladingmi? Har kuni tushlikka keladigan bugun kelmayapsiz. Nima deb o'ylashim kerak? Baraka topkur, ishlarim bor. Darrov xayoling boshqa joyga ketadi. O'zi boshqacha bo'lib qolgansiz shu kunlarda. Asab ketaymi? Telefon qo'rma bo'ldi. Dadamni vasiyatini amalga oshiray. Kechiring meni, oyijon. Majburman. Va'da berganman.